Assalomu alaykum, assalomu alaykum studiyamiz mehmonlari, assalomu alaykum mahalla telekanalini tomosha qilib, kafil shouni ko'ramiz deb o'tirgan muxlislarimiz, salomatmisiz, omonmisiz? Kafil shouning 8-inchi soni efirda. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Kafil sug'urta kompaniyasi. Homiy Good Zone brendi ostidagi maishiy texnika do'konlari. Guldiroz qarshigilarni davomiy qilib turasizlar va men mamnuniyat bilan bugungi o'yinimiz ishtirokchilarini taklif etaman. Qarsak olqishlarni aymaysizlar. Abbos Chorshanbiyev, Qashqadaryo viloyati. Kayfiyatda qalay? Juda ham yaxshi. Nima yutmoqchisiz? Xudo xolisi treker. Aka kubul to'qqasachi. Mayli endi nasibiga. Omad tilayman, siz chaqirishyapti. Omad, omad, omad. Abbosxon, salomatmisiz, omonmisiz? Rahmat, rahmat. Kel turibman, bilib turibman, kayfiyatlaringiz a'lo darajada. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Qarshigilarni aymaysizlar. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif etamiz. Sarvar Sunnatov, Qashqadaryo viloyati Koson tumanidan taklif etdilar. Kayfiyatlar a'lo. Men hayajonlanyapman, ishlayapman, hayajonlanyapman. Nima yutmoqchisiz? Shu Kobal. Kobal. Omad tilayman sizga. Rahmat. Boring, boring, boring. Omad, omad. Ey, ko'bilsiz qaytmang. Sarvarbek. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Marhamat, siz ham joyingizni egallashingiz mumkin. Qarshigilarni olqishlarni yana bir bor ayamaysizlar. Va biz o'yinimizni boshlaymiz. O'yinimizdan avval men sizlardan bir iltimos qilar edim. Mana aziz tomoshabinlar, mana shu elektron tizimimiz orqali biz amaldagi sug'urta polislarining raqami orqali o'yinchilarimizni, ishtirokchilarimizni aniqlab olamiz. Va mana shu ishtirokchimiz yordamida ham navbatdagi o'yin ishtirokchilarini aniqlab olamiz va Abbosxon sizdan iltimos qilardi, mana shu elektron tizimimiz oldiga kelasiz, u yerda tugma bor, tugmachani bossangiz navbatdagi o'yinimiz ishtirokchisini aniqlab berasiz. Aziz tomoshabinlarimizga bir narsa ta'kidlab o'tmoqchiman, mana shu elektron tizimimizda amaldagi sug'urta polis raqamlari ishtirok etishadi. Abbosxon, marhamat, tugmachani bossangiz mumkin. Ko'ramiz. Bizni navbatdagi o'yinimizda qaysi viloyat viloyatdan tashrif buyurishar ekan. Ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, vaqt biroz cho'zilib boryapti, aniqlash vaqti, chunki bizning mijozlarimiz soni kun sayin ko'paymoqda. Diqqat qilamiz. Ekranlarga diqqat qilamiz. Mana ekranlarimizda navbatdagi ishtirokchimizning polis raqamlari aniqlandi. Bu 0440 676. Yana bir bor takrorlab o'taman. 0440 676. Rahmat, joyingizni egallashingiz mumkin. Qarsanglar salomat. Albatta. Egallang. Ana endi Sarvarbek, sizdan ham iltimos qilardim, elektron tizimimiz orqali siz navbatdagi ishtirokchimizni aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Marhamat, qarsanglarni aytingiz. Marhamat, tugmani bosasiz. Diqqat. Navbatdagi ishtirokchimizning polis raqamlari quyidagicha ekan. 0571 594. 0571 594. Sarvarbek, katta rahmat sizga. Mana ikkingiz o'tasiz. Mana ikkingiz hozir navbatdagi o'yinimiz ishtirokchilarini aniqlab berdingiz. Qo'ng'iroq qilamiz, diqqat qilamiz.
Aziz teleekran qarshisida o'tirgan bizni tomoshabinlarimizga, muxlislarimizga shuni aytib qo'ymoqchimizki, agarda siz ham o'yinimizda ishtirokchi bo'lib qolsangiz, biz faqatgina sizlarga 95 kodli 478 1001 telefon raqami orqali murojaat qilib qo'ng'iroq qilamiz va albatta bizning mana shu sug'urta kompaniyamizning xodimlari sizga aloqaga albatta chiqishadi. Mana birinchi qo'ng'irog'imizga ulandik, telefon raqamiga ulandik. Abbosxon, Sarvarbek, diqqat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz, sizni mahalla telekanali Kafil Show teleo'yini dasturidan bezovta qilyapmiz. Ismim Anvar, familiyam Salimov. Mana shu teleo'yin boshlovchisi bo'laman. Salomatmisiz, omonmisiz? Rahmat. O'zingizni tanishtirib yuborsangiz. Japarova. Japarova, ismingiz? Anva O'g'ulay. Qaysi viloyatdansiz? Toshkent viloyati Quyi Chirchiq tumanidan. Sizni tabriklaymiz. Siz bizni navbatdagi Kafil Show teleo'yinimiz ishtirokchisiga aylandingiz. Mana bu olqishlarni, qarshiliklarni qabul qilib olasiz. O'g'loy opa, biz sizni navbatdagi o'yinimizni kutib qolamiz va birozdan so'ng bizni sug'urta kompaniyasi xodimlari siz bilan aloqaga chiqishadi. Telefonni o'chirib qo'ymaysiz, go'shagini ushlab turasiz. Omon bo'ling. Ana endi yana bir ishtirokchimizga bog'lanamiz. Shunday holatlar ham bo'layaptiki, biz ketma-ketlikda 3-4 marotaba qo'ng'iroqni amalga oshirayotganimizda bizni narigi tomondan hech kim qarshi olib go'chakni ko'tarishmayapti. Shunda faqatgina 72 soat mobaynida bizni xodimlarimiz mana shu ishtirokchimizga aloqaga chiqishadi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mahalla telekanali hamda Kafil sug'urta kompaniyasi hamkorlikda teleshow, teleo'yin o'tkazishyapti. Xabaringiz bormi? Ha. Sizni tabriklaymiz. Siz navbatdagi o'yinimiz ishtirokchisiga aylandingiz. Rahmat. O'zingizni tanishtirib yuborasiz endi. Ismingizni, familiyangizni, qaysi viloyatdan ekanligingizni aytib yuborasiz, iltimos. Ortekova Madina, Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on tumani. Bizning navbatdagi ishtirokchimiz Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on tumanidan. Bizning o'yinimizning navbatdagi ishtirokchisiga aylandiradi. Mana bu olqish qarshilarni qabul qilib olasiz. Bir necha daqiqalardan so'ng Kafil sug'urta kompaniyasini xodimlari sizga aloqaga chiqishadi. Ana, biz navbatdagi ishtirokchilarimizni aniqlab oldik. Takrorlab o'taman. Birlari Toshkent viloyatidan, birlari esa Samarqand viloyatidan. Biz o'ylaymizki, navbatdagi o'yinimizda ushbu ishtirokchilarimizni mana shu siz turgan sahnalarda kutib qolamiz. Va mana bu olqishlar yana bir bora sizlar uchun, bugungi yutug'ingizlar uchun. Kayfiyatni ko'targan holatda o'yinimizni boshlaymiz va studiyamizga birinchi bo'lib Abbos sizni taklif etgan edim va siz o'yinimizni boshlab berishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Tayyorman. O'yinimizni boshladik. Marhamat. 5 tadan kartochkani bittadan olib beramiz. 5 ta kartochkani bittadan olib beramiz. Yordamchingizga uzatasiz. Diqqat to'xting. To'xting Abbosxon. Marhamat. Birinchi kartochkani ochamiz va o'yinimizda qanday sovg'a chiqib ketishini bilib olamiz. Diqqat qilamiz. Kir yuvish mashinasi o'yindan chiqib ketdi. Chakki emas, chakki emas. Albatta kartochkani olishingiz mumkin. Marhamat. Ko'ramiz, o'yindan qanday sovg'amiz chiqib ketar ekan. Diqqat! Spark! Spark o'yindan chiqib ketdi! Abbos! Onlar aka. Xohlasangiz kokpitni aralashtirib yuboring dedi. Xohlamasangiz yo'q. Ammo lekin qaysidir patiskaga moslashib o'ynasangiz, hayollarni joyiga qo'yib o'ynasangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi dedi. Qarsanglar bilan davom ettiramiz, rahmat. Xo'sh, hozirda katta yutuqlarimizdan Spark o'yindan chiqib ketdi, ammo lekin ko'rib turamiz, hali yutuqlarimiz oldinda. Xo'sh, ko'ramiz o'yindan qanday sovg'amiz chiqib ketar ekan. Idish yuvish mashinasi o'yindan chiqib ketdi. Idish yuvish mashinasi. Marhamat, navbatdagi kartochkani olamiz. 4-chi kartochkani xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin. Avvalgi o'yinchilarimiz, ishtirokchilarimiz eng mana shu akvariumning tubidagi kartochkani olib berishdi.
Marhamat. Gudzon vaucheri o'yindan chiqib ketdi. Gudzon vaucheri. Chiqishi yo'q. Davom etamiz. Tanlang. Eng tugdagi koptokchani bizga olib berdilar. Diqqat qilamiz. Notebook o'yindan chiqib ketdi. Notebook. Xo'sh, chakki emas. Hozirgi mana shu yo'nalishda, mana shu yo'sinda o'yinimizni davom ettirsangiz, ajab emas. Sog'alarimizdan kattalarini birini qo'lga kiritsangiz. Xo'p, 5 ta koptokchani oldiga 5 ta bo'ldi. To'g'rimi? Sarvarbek, mana hozir ko'rdingiz, Abbos qay tariqa o'yinni taktikasini tanlab oldilar. Siz ham unday bo'lsa 5 ta koptokchani bittadan yordamchimizga olib berasiz va o'yinda qanday sovg'alar chiqib ketar ekan bilib olamiz. Marhamat, qo'llab-quvvatlab turamiz, qarsaklarni ayamaysizlar. Diqqat, o'yindan yumshoq mebellar to'plami chiqib ketdi. Tajriblar yaxshimi? Marhamat, navbatdagi koptokchani olamiz. Qarang, siz qaysi qo'l bilan oldingiz koptokchani? O'ng qo'lim bilan. O'ng qo'l bilan. Siz? Chap qo'l. Chap qo'l bilan olyapsiz. Qo'yil, diqqat qilamiz. Konditsioner o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi. Chakki emas. Barakalla. Marhamat, navbatdagi koptokchani olamiz. Diqqat. Kir yuvish mashinasi o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi. Navbatdagi koptokchani olamiz. Marhamat. Tanlang. Boshlasin, tanlang. Xo'sh, diqqat qilamiz. Chang yutgich o'yindan chiqib ketdi. Barakalla, chakki emas. Eng katta yutug'imiz tomon qadam qo'yib, qadamlashyapmiz. Xo'sh, nechta koptokchani oldik? Nechta bo'ldi? 4 ta. Yana bitta koptokchani olamiz. Marhamat. Bo'lamiz. Diqqat. Notebook o'yindan chiqib ketdi. Notebook o'yindan chiqib ketdi. Xo'sh. Abbos gazli bos degan hazil gaplarimiz bor. Bor. Juda ham yaxshi. Ikkala o'yinchilarimiz, ishtirokchilarimiz 5 tadan koptokchani va sovg'alarni o'yindan chiqarib yuborishdi. Faqatgina Abbos birgina avtomobilni qo'ldan boy berdilar, kech qisi yo'q. Bosh xazinachimiz Ortiq Sultonovni taklif etaman. Assalomu alaykum. Hayotda ko'p narsani kutamiz, lekin ba'zan kutilmagan voqealarni guvohi bo'lib qolamiz. Ana shunday kutilmagan paytda ilohim shunday bo'lmasin-u, Kafil sug'urta kompaniyasi sizni eng ishonchli hamrohingiz ekanligini eslatib qo'ymoqchiman. Xalos. Salomat bo'linglar. O'yinimiz boshlandi. Bosh. Aka. Yomon emas, aka. Shukr. Salomatmi? Men pul taklif qilgan paytimda kecha qiziq bo'pti-da. Bir yigitga 30 million taklif qildim, siz joyingizda turuvdi. 30 million desam ham yo'q deb turuvdi. Tashqariga chiqsa, nimaga yo'q deding, 30 millionni olsang bo'lmasmidi desa, men ortiq aka hazillashyapti deb o'ylabdan deymiz. Hamma narsada hazil bo'lishi mumkin, o'rtoqlar. Lekin pulda hazil yo'q. 8 million o'ylab ko'ring. 9 million o'ylab ko'ring. O'yin. 10 million bersam-chi? O'ynab ko'raylik. O'yin. O'yin. 10 million bersam ham? Demak, birinchi urinishda 10 million ikkalasiga ham taklif qildim, ikkalasi ham o'ynaymiz dedi. Demak,
o'yin. Rahmat. Abbos Sarvar o'rtog'imizni yana bir ajoyib kutilmagan holatda kutishimiz mumkin. Sizlarga mana shu tezkor o'yinlarni taklif etib beradilar. Tezkor o'yinlarda ko'ramiz qay darajagacha yetib boramiz. Tezkor o'yinimizda katta miqdordagi pullarni ham taklif etishadi. Juda ham yaxshi. Kayfiyatni yana ham ko'tarib olamiz va akvariumdan 3 ta koptokchani bittadan olib berasiz, yordamchimizga uzatamiz va o'yindan qanday to'g'alar chiqib ketishini bilib olamiz. Diqqat. Diqqat qilamiz. Mikroto'lqinli pech o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi, takemas. Barakalla, barakalla. Shu yo'sinda ko'taringki kayfiyatda o'yinni davom ettiramiz. Telefon o'yindan chiqib ketdi. Juda ham yaxshi. 3-chi koptokchani olib beramiz. Xo'sh. Gaz plitasi o'yindan chiqib ketdi. Chakemas, chakemas. Marhamat, katta monitorga qarab qanday sovg'alar qolganini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Abbos, men sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Siz mana shu o'yinda ishtirok etish uchun qaysi elektron tizimdan foydalandingiz? Men hech qanaqa elektron tizimdan foydalanmadim. Men faqat sug'urta polisini qayerdan xarid qildim? Chilonzor rayonidan sug'urta polisini to'ldirdim. Chilonzor tumanidan va o'sha Chilonzor tumanida joylashgan Kafil sug'urta kompaniyasini filialdan. Filialdan xarid qildingiz-a? Barakalla. Rahmat. Sizga yana bir omad tilaymiz va men Sarvarga yuzlamoqchiman. Sarvar, siz qayerdan mana shu sug'urta polisimizni xarid qildingiz? Klik orqali. Klik orqali. Aziz tomoshabinlarga murojaat qilmoqchiman. Agarda siz ham mana shu o'yinimizda ishtirok etishni xohlasangiz va o'yinimizni ishtirokchisi bo'lishni istasangiz, albatta Klik, Paynet tizimlari orqali bemalol mana shu sug'urta polisini xarid qilishingiz mumkin va albatta nasib qilgan ishtirokchimiz bizning o'yinimizda ishtirok etib, studiyamiz mehmonlari bo'ladi va mana shu sovg'alardan birini qo'lga kiritishlari mumkin. Xo'sh, Sarvarbek, marhamat, 3 ta koptokchani bittadan olishingiz mumkin. Navbat sizga ham yetib keldi. Ortiqaga ahamiyat beryapsizmi? Sarvarbek ham chap qo'l ekanlar. Diqqat. O'yinimizdan gaz plitasi chiqib ketdi. Marhamat, navbatdagi koptokchani olamiz. Shakka emas. Bir o'ng qo'l bilan ham bunday harakat qilib olsangiz bo'larmikan? Ha, Sarvar. Diqqat. O'yinimizdan. Boya aytib o'tganimdek, xazina, xazina. Qabalat ortiga. Janoblar va xonimlar, mana shu olqishlar davom etadi. Badiiy maydonimizga Muhammadjonni taklif qilaman. Marhamat. Olqishlar bilan, olqishlar bilan o'rtoqlar. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar, hurmatli studiyamiz mehmonlari. Men juda xursandman, chunki mana 8-chi ko'rsatuvimizni dasturiga ham yetib keldik. 8-ta ko'rsatuv, 3-ta mashina. O'ylayapsizlar, 3-ta mashina o'z egasini topdi. Keyingi ishtirokchimiz, keyingi g'olibimiz siz bo'lishingiz mumkin. O'zingiz sug'urta qiling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yana bir bor xush kelibsiz. Qadamingizga hasanot. Kimlar keldingiz? Bugun sizni qo'llab-quvvatlaydigan yaqinlaringiz. Mehmonimiz. Adingizlar? Amakivachcham. Ha? O'rtog'im. Ha, adingizlar? Amakingiz o'g'illari. Amakingiz o'g'illari yonlarida mana shu jilmayib turgan sizni do'stingiz. Do'stim. Demak, siz bugun ularni tayanchiga tayanasiz. Juda yaxshi. Aka, xush kelibsiz.
Bu neşte polis organsılar? Sarvacı onu özü biladı. Ha, sizinle uyuyla masraflaşmıyorlar mı? Yok, fakat telefon bölgenle kimse geldi. Yok, şuna kadar sürpriz yaptırak geldi. Haa, şuna kalsın. Cüde yakışı, cüde yakışı. Yine hazır bu korsatuğudan maşını yutup gitseler. Bu maşinler kim binadı? Siz mi? Yok. Ha, özü binadı, özü. Özü binadı. Gene bunda amadeyi sınav kuramış. Bir yerde üç tekerlek. Birini telliysiz. Biri bana şu sandığını kelesi. Hoş. İçi hatıracağım değil. İçi hatıracağım. Merhaba. Merhaba. Kalla evet. Oldu. Ha, çapakay. Çapakay. Kanım. Dikkat. Neresi aziz dostlar, icazatı aliler İngiz bilen sekingine karayman. Kança? 20 milyon. Siz de oziz kuni izleme de yaptı, içinde ne var da öyle yapsız? Kobalt. Kobalt var da öyle yapsız mı? 200 bin son bir ama. Yok yok oğlum. 300 bin son bir ama. Olamam. Abopt. Kim etti 1 milyon deyip? 1 milyon. Öyle bir 1 milyon. Cim, sükut saklayımız. Merhamet. Bu beni ahırgı yapıp, koş attı bu ilemeyi. Hazır, ya hadisiz, ya kutunu aç hemen. Yok yok. O tane işleylik. 1 milyon ahır gire etkenim. Özü biladı, ihtiyar özü gel. Hocamız hocam. Olası mı? Demek ben 1 milyon taklif kıldım. Merhamet. Geleyim. Bir adam durayım. Bir yarım. Yok. 2 milyon. Yok yok. 2 milyon ağlayın. 2 milyon verdim siz olmadınız. Soğuk. Dikkat canavlar ve hanımlar. Demek. Telefon. Telefon. Can iyice kuralı bu. Merhamet Muhammed Can. Kutunu olasız. Oyun devam et hadi. Anvar Salimov. Alkışlar İngiz bilen. Omat, omat. Koy. Soğalar mübarek olsun. Çekkemez. Acayip. Telekran karşısındaki tamaşabilerimizde kendi telefonu kolge kırıkkallarını hem korsat koyuşumuz mümkün. Ana şu Rusundaki acayip telefonlarda birini kolge kırıkkallar. Bana. Alkışla koyalım. Bana kelle. Va sovg'angizni siz Goodzone do'konlaridan birida olishingiz mumkin. Shuni ham ta'kidlab qo'ymoqchimiz. Chunki Goodzone do'konlari bizning ko'rsatuvimiz homiysa. Shunday. Xo'sh, davom etamiz. Hozirda nechta koptokchi oldingiz? 3 ta. 3 ta oldingiz, ha? Ana endi Abbos sizga yuzlanaman. Ko'rdingiz, Sarvar qay darajada qandaydir taktik yo'llar bilan telefonni qo'lga kiritdilar. Marhamat qilamiz. Üçte kaptokçağını bitteden alıp verasız. Kayfiyatını kotaramız. Kayfiyatını kotaramız. Kayfiyat cüdeyim alo. Barakalla. Agar sırf olmasa okuyusuz mu işliyiz? Okuyum anı merak ediyorum. Okuyusuz. Talabama. Planşet oyuna çıkıp gitti. Çakimaz. Marhamet Nabatay kaptokçağını alalım. Kobelt oyuna çıkıttı. Hala oyunda trackerımız durdu. Açığını etkende benden müzdekini tel çıkıp gitti hazır. Ya açısı yok onlara gitti. Nasıl bu geldi? Ben açığını etkendim de siz tarafımdan değil mi? Rahmat.
siz tarafdaman. Eng asosiysi mana shu katta yutuqlardan birini qo'lga kiritsangiz, bizni butun mana shu kafil sug'urta jamoasi qolaversa, mana shu yerdagi ijodiy guruh jamoasi juda ham xursand bo'lishadi. O'qiyman dedingiz-a? O'qiyman. Qayerda? Toshkent shahridagi Yozuv texnika universitetida o'qiyman. Biz boshqaruv fakultetida. Ajab emas, mana shu universitetga mana shu trekkerni minib borsangiz qanday yaxshi bo'ladi-a? Yaxshi deyapti. Olqishlab qo'yamiz. Marhamat, siz qopqochkani ham olishingiz mumkin. Qo'shmasdan oling, o'ylab oling. Abbos. Sug'urta polisi o'yindan chiqib ketdi. Sug'urta polisimizning qiymati 5 million so'mga teng edi. Xo'sh, Sarvarbek, marhamat, siz ham 3 ta koptokchani bittadan olib yordamchimizga uzatishingiz mumkin va o'yindan qanday sovg'alar chiqib ketar ekan bilamiz. Aziz studiyamizga kelgan muxlislarimiz, sizlarni barchangizni qo'llab-quvvatlab turibdi. Idishlar to'plami o'yindan chiqib ketdi, chakimas barakallar. Marhamat, navbatdagi koptokchani olamiz. Tanlayaptilar, yaxshi. Chakimas. Tanlab, qarab, ichki his-tuyg'uga ishongan holatda sizga qaratasiz. Muslimaxon, televizor o'yindan chiqib ketdi. Chakimas. Yaxshi. Marhamat, navbatdagi koptokchani olamiz. Diqqat. Barakalla. Yaxshi. Mikroto'lqinli pech o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi. Xursandman siz uchun, xursandman. Rahmat. Kafil show teleo'yinimizda o'yin ishtirokchilari quruq qo'l bilan ketishmaydi. Eng asosiysi qanday sovg'a bo'lishidan qat'iy nazar, juda ham ajoyib sovg'alarni qo'lga kiritib ketishadi. Abbos, marhamat, siz ham 3 ta koptokchani olishingiz mumkin. Bittadan uzatamiz. Barakalla. Setoraxon. Yumshoq mebellar to'plami o'yindan chiqib ketdi. O'yin asta-sekinlik bilan qizishni boshlayapti. Yaxshi. Navbatdagi sovg'a nima ekan? O'yinimizdan chiqib ketadigan sovg'amiz konditsioner. O'yindan chiqib ketdi. Barakalla. Va 3-chi koptokchani yordamchimizga uzatasiz. Diqqat. Muzlatkich o'yindan chiqib ketdi. Ko'rsatkich yomon emas. Yomon emas. Yomon emas. Lekin bu yigitga e'tibor berasiz, chapaqayligi qo'l kelyapti. Hali 3 ta mashina ham turibdi-da. Shuning uchun chapaqaydan ozgina qo'rqish kerak. Ko'ryapsizmi? Mana bir ochaman chap qo'l bilan. Bu ham ochyapti, ko'ryapsizmi? Marhamat. Marhamat, Sarvar, 3 ta koptokchani bittadan olib beramiz. Mana hozirda siz o'z sihat salomatligingizni sug'urta qildingiz, to'g'rimi? Nech pul xarajat qildingiz? 5 marta to'lov, 25 ming. 25 ming so'mga, mana 25 ming so'm xarajat qilib o'yinimizda ishtirokchi bo'layapsiz va o'yindan sug'urta polisi 5 million so'mga teng bo'lgan sug'urta polisi chiqib ketdi. Marhamat, navbatdagi koptokchani olamiz. Marhamat, tanlang. Diqqat. Go'sht qiymalar kech o'yindan chiqib ketdi. Sarvar, sezayapsizmi? Studiyamizni tashrif buyurgan muxlislarimizni qo'llab-quvvatlash jarayoni yana ham oshishni boshlayapti. Navbatdagi koptokchani olib beramiz. Diqqat. Diqqat. O'yindan qanday sovg'a chiqib ketar ekan? Ishlarim qizishni boshlayapti menda. 5 tasi bittada maishiy texnikalar to'plami o'yindan chiqib ketdi. Ortiq aka. Aka nima? Nima deysiz mana? Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, hamma narsani tushunib turibsiz. Bu nech pul degan edim? 10 million. Yomon emas. Yana bir karra o'ylab ko'ring. Mana qarang, bu tarafga kamayib ketyapti. Shu uchun o'ylab ko'ring, 10 million, 10 million deyman, bu kishi mana 8 million deyman.
اگر سیگه ایم که تورسد من شو 6 میلیون دیم من اکه مخل دیک یعنی آزگی نوی نیست من تلیکل چه نسخو یعنی نمخل دیک اکه یعنی آزگی نوی نکنه 2 میلیون خوشتم چه 12 میلیون یه نبر میلیون خوشتم 13 اوین اوین Men sizga 13 million taklif qildim. Mayli keling, maydalashtirmaymiz. Oxirgi gapim, 15 million o'yinni to'xtatamiz. Yomon emas 15 million. Sukut, sukut. Oxirgi gaplari 15 million Oyun. Oyun. 8 milyon. Oyun. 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 Abbas, merhamet, üçte kaptokçağını bitteden yordamçımızı alıp verirsiniz. Abbas, sizi yaptınız mı? Bizi yordamçı kızlarımız ham siz tarafta en açığı bana kızıkıp oyunu, oyunu kendi soğuk çıkıp getirdiğini bizge şey yaptı. Ama iki oyundan tracker çıkıp getirdiğini. Hech qisi yo'q. Barakalla, hech qisi yo'q. Eng asosiysi kayfiyatni tushirmagan holatda bir savol bilan sizga murojaat qilmoqchiman. Mana sug'urta kompaniyasining mijoziga aylandingiz, o'zingiz sihat salomatligingizni sug'urta qilgansiz. Mana endi bu yerga mana shu kafil sug'urta kompaniyasini doimiy mijoziga aylanasizmi, aylana olasizmi va nimani sug'urtalamoqchisiz? Albatta bu yog'iga ham doim mijozga aylanaman. Endi uy joylarimizni, keyin oilaviy avtomobillarimizni sug'urta qilaman. Barakalla, olqishlab qo'yamiz. Marhamat, navbatdagi koptokchani olishingiz mumkin. Siz turibman. Biroz kayfiyatingiz tushdi-yu, ammo lekin ularga bildirmoqchi emassiz. Hech qisi yo'q. Qo'llab-quvvatlab turamiz. Qo'llab-quvvatlab turamiz azizlar. Ko'ramiz o'yindan qanday sovg'a chiqib ketar ekan. Va nihoyat sizga ham omad kulib boqdi, ikkita qutucha. Ortiq ekan. Demak Badiy maydonimizga sizni olqishlaringiz ostida Muhammadjonni taklif qilaman. Hurmatli tadbirkorlar, agar kafir show ko'rsatuviga hamkorlik qilmoqchi bo'lsangiz, murojaat qiling. Telefonlarimiz esa 94li 697 14 44 telefon qiling va ko'rsatuvimizni hamkorga aylaning. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush bo'ling. Endi bitta gap. Ikkita qutucha, birida pul bor, birida yo'q. Tanlang. Qo'lingizni qo'yib turingchi. Mana shu qutuchani siz tanladingiz. O'yin qilamiz? Yo'q. Ochamiz. Ochamizmi? Keling, men 200 ming beraman, ochmaymiz. Ochib qo'yaylik. Ochib qo'yamizmi? Mayli. 300 ming qilsamchi. Jami qancha pul bor? Xitorda. Jami? Jami pul bor. Ma'lummi? Pul ko'p. 300 ming beraman, qutchani ochmaymiz. Ha, siz hali qiymatini bilmaysiz, qancha bo'lishi mumkin? Men ham bilmayman, menga mumkin emas ochish. Siz ochishingiz mumkin. Ochamiz. 300 ming berdim, siz yo'q dedingiz. Mayli. Oxirgi marta. Ochamiz. Ochamiz. Men 300 ming taklif qildim, bular ochamiz dedi. Demak, omadlarni sinab ko'ramiz. Ikkinchi qutini ko'rsatamiz. Pul esa bu qutichida edi. Olqishlar. Hali oldinda shuncha sovg'alar bor. Aytibsiz. Ha, men omad tilayman. Xo'p, rahmat. Sovg'alarni qarab turibman, deyarli bir-biriga yaqin sovg'alar. Shuning uchun do'stimizga tezkor o'yin taklif qilmoqchiman. Tezkor o'yinimizning sharti mana shu 6 ta shartlardan birini tanlaysiz. Va o'sha topilgan, olingan shart ichida nima sovg'a bo'lsa, shu sizniki. O'yin esa to'xtatiladi. Diqqat. Tezkor o'yin.
Yo, o'yin davom eta qolsin. Tezkor o'yinda imkon qila qolamiz. O'yin davom etsa, davom etmoqchiman. Men sizga taklif qildim, siz rad bir javob berdingiz. Xo'sh. Ikkalamiz nimada to'xtaluvdik? $15 million. O'yin. Nima qilay? Yo, endi hali 30 million berishimizga bordi o'rtoqlar. Hamma narsaning vaqti bor. 15 million. O'yin, o'yin. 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 Xo'p. Sarvat. Kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar alo. Alomi? Sizga alo bo'ladi-da. Abbos kayfiyatlari biroz tushdi-yu, ammo lekin yana tiklanib oldi. Chunki eng asosiysi mana shu o'yinda ishtirok etyapman va sug'urta kompaniyasi mijoziga aylanganlarni aytib, bizni ko'nglimizni ko'tardilar. Biz ularnikini ko'tarishimiz kerak. Shuning uchun keling yana bir bora 3 ta qopto'kchani tanlaysiz va bittadan yordamchimizga olib berasiz. Ko'ramiz o'yindan qanday sovg'alar chiqib ketar ekan. Ko'rinmaydi. Bu tashir ko'rayotganday. Qo'lni rengenini ishlatdilar. Rengen apparatiga aylantiradi. Diqqat! O'yindan idish yuvish mashinasi chiqib ketdi. Yaxshi. Juda yaxshi. Qanday? Men uni tezlashdi. Tezlashdimi? Tezlashdi. Maniki ham. Marhamat, navbatdagi. U siz bor-ku Anvarjon. Hozir o'zingizni, tomiringizni urushini his qildingiz ko'krakka qo'yib. Ha, u yigit yuragi oz tovonda, pastda ushlab ko'ringda. Marhamat, navbatdagi koptokchani olib berasiz. O'ylaymiz, fikrlaymiz. Qat. Telefon o'yinda chiqib ketdi. Hozir menada yoningizda turib qo'llab-quvvatlab turganim yaxshi o'xshaydi. Marhamat, 3-chi koptokchani olamiz. Diqqat qilamiz. Butun e'tiboringizni mana shu koptokchalarga jamlaysiz. Ichki his-tuyg'ularni jamlaysiz. Qo'l rengi apparati. Uylanganmisiz? Yo'q, yo'q. Diqqat, diqqat, aziz muxlislar diqqat qilamiz, diqqat qilamiz, diqqat qilamiz. Diqqat. Gudzo voucher o'yinga chiqib ketdi. Aytdi bu. Kim bilan hazil qilsangiz qiling. Chapaqaylar bilan hazillashmang dedi bu. Men yana bir bor sizga tezkor o'yinni taklif qilaman. Men yana bir bor inkor qilmoqchiman. Marhamat. O'yin. Rahmat ortiqga. Xo'sh. Davom etamiz. Marhamat, 3 ta koptokchani bittadan olib berasiz. Diqqat, diqqat aziz muxlislarimiz, studiyamiz mehmonlari. 5 tasi bittada maishiy texnika to'plami chiqib ketdi. Zabata koptokchani olib berasiz. Xazina. Xazina. Marhamat ortiqga. Donishmandlardan biri erkaklarda ishonchidan, ayollarda gumoni ba'zan to'g'ri chiqadi deb aytgan ekan. Ayollarimizdan kimdir biri hali ochilmay turib xazina deb bashorat qildi va u topdi. Muhabbatjonni olqishlar bilan taklif qilamiz.
shu bola yutish kerak deb mana qarsak chalishdi. Sudyamiz mehmonlari shu bola ham yutish kerak, nimadir yutish kerak deb qarsak chalishdi. Kim bilan kelgansiz? O'g'illarimdan. Do'stlaringizmi? Sinfdoshlarim. Sinfdoshlar. Xohlasangiz maslahat so'rashingiz mumkin. Ha, sinfdoshlardan maslahat so'rang. Yoki o'zingiz ichki xotirjamlik bilan kalitni qaysiligini tanlashni o'zingiz aniqlang. Diqqat, janoblar va xonimlar, sukut. Quloq solardim, maslahat berasiz. Qaragay, do'stlar. Demak, marhamat. Demak, tanlang. Demak, tanlandi. Tanlandi. Marhamat. Qani? Omadingiz sinab ko'ring. Diqqat, janoblar va xonimlar. Hayajonli daqiqalar, kalit olindi. Endi mana shu o'z tarafdan yon boshroq turib oching-da tomoshabinlar ham ko'rsin. Chap taqimisiz, bu tarafdan burilib oling. Bu tarafdan. Kalit qo'lingizda tursin, kalit qo'l, keling joyingizga. Afsus. Endi navbat meniki. Ortiq ekan. Hozir omaddan sinab ko'radilar. Boya bu yigit aytdiki, men nima bo'lishidan qat'iy nazar borib, hovlini ham, moshinni ham hammasini sug'urta qilaman dedi. Men faqat tavsiya bermoqchiman, sug'urta qiladigan bo'lsangiz, albatta Kafil sug'urta kompaniyasi xizmatidan foydalaning. To'g'ri. Moshinni sug'urta qilish bir, sug'urta qilganingizdan keyin yana o'ynash huquqi qo'lingizga kiradi. Ikki, o'ynagandan keyin yana mana bunday moshinlarni yutib olishingiz mumkin. To'g'ri. To'g'ri. Demak, diqqat janoblar va xonimlar. Chap qo'l. Har doimgidek chap qo'l. O'zlar keling. Keling. Mabodo ochganingizda nima yutib olardingiz degan savolga olib ko'rsatasiz. Mikro to'lqinli pech. Ko'rsating. Ko'rsating. Mana hech narsa yo'q. Men endi atayib ko'rsatmaganim chunki ishtirokchini o'zi olyapti. O'zing ikkita bo'lganda sal degan bo'lardi va tomoshabinlar sezardi buni. Demak, o'yin davom etadi. Xo'sh. Abbos marhamat, 3 kop to'pchani olishingiz mumkin. Siz juda ham omadli insonsiz. Chang yutkich o'yindan chiqib ketdi. Chunki mana shu o'yinimizda ishtirok etib, ishtirokchi bo'layotganingizni o'zi katta omad. O'ylaymizki, mana shu siz o'qiyotgan oliygohdagi sizni kursdoshlaringiz, talaba, do'stlaringiz, ham qishloqlaringiz, mahalladoshlaringiz sizni ko'rib havas qilishadi. Xudo xolasi. Xo'sh. Chapaqaylar guruhi. Men kecha Xorazmda edim. Xozarasp tumanida biz bilan birgalikda u yerda Kafil sug'urta kompaniyasining Xorazm viloyati rahbari bilan ham suhbat bo'ldik. U yerda ham bir yigit kelib, birinchi ko'rsatuvimizda ishtirok etgan edi. Butun Xorazmda shov-shuv bo'ldi aka deydi. Butun xorazmliklar bu o'yinda o'ynash ishtiyoqi paydo bo'ldi deydi. Men o'ylayman, o'yinimizni kuzatayotgan har bir muxlisimiz bu ko'rsatuvda, bu shovda ishtirok etishga hammasi harakat qiladi. Biz kutib qolamiz. Endi Anvar aka, ijozatingiz bilan men ozgina bir yigitimiz bilan suhbatlashsam, bu qanchaga qoluvdik? 20. 20? Ha, mayli 20 bo'lsa 20, 5 bilan yana qo'shaman, 25. O'yin. Qayerda ishlaysiz? Ustalik qilaman. Ustalik qilasiz. Nima ustalik? Tom. Ha. Ali tom ustasi deganday Norin daryosi nuqtasi oqib ketgan ekan. Qutqar! Oqib ketsa, yon nuqtasi yugurib qopti. Kimsan? Sen ustaman, usta debdi. Bitta uy bor, qutqarsam yopib berasanmi? Debdi. Usta oqib ketgan joyda materiali nimadan? Desa, baqa terakdan. Desa, qo'yaver oqib ketaveraman deymiş. Baqa terak qattiq bo'lsa kerak-da. Endi ustachilikda mana o'zimiz ham mana usta bo'lmasak ham ustalarni ishlatamiz. 25 million meni nazarimda yaxshi narx. Men birdan 20 deganingizdan birdan 25 deb vardim. O'yin.
ortada. Anıqa? Yana 3 milyon koşaman. 28 milyon. Öyün, öyün. Yaşta boylap görüyün. Size de az 3'te maaşım turup da az 3 odan bir tanesi çıkardı de boyletken bu işiniz mümkün. Hemişe bütü tamamını boylamayın. Bir yana boylayın, bir yana boylayın. Barıp, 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 ahırda planşet bu kasa kiyin. Ve orta kemde, o sen bularak yani deyip, hafızlarını konuşacağım mı? Şunu hem susap kalın. 30 milyon! Küçük oyun, az yine elinde. Hazır iki de maaşın çıkıp geçsem ben 30 milyon demeyim ben, kaytamayın oraya gel. Dikkat! Oyun! Ne iş böyle toktadıyla? 30 milyon da toktadık. Hoş! Dikkat kılamız, stüdyomuz mehmanları. Sarvar Bey. Soğalarını... Soğalarını yine bir barı közden keçir oğlamızı. Hazırda kurturum ben, kazdır. Yalnız mehmanlarını görmez sizde. Kankalar sizde kollak kodmese. İşte kaptokçanı oğlamız. Bitteden. İşte kaptokçanı bitteden oğlamız. Dikkat. Dikkat. Şaşmayın. Şaşmayın, şaşmayın. Dikkat. Planşet oyuna çıkıp gitti. İkinci kaptokçanı olamız. Oylap olamız. 5 tane kaptokçamız kaldı. Oylap olamız. Yine bir barı tekrarlayayım ben. Yakşılap. İçki kıstığına. Anıma da ki benim nazarımda bu yigit kaptokçanın içindekini kurup okuyaptı. Dikkat. Dikkat. Süremiz mi olur? Dikkat kılamız. Oyundan. Oh! İki de kutuşa ben nihayet. Ve nihayet. Demek iştirakçımız yine bir var amadını sınav görüş imkaniyatını kol getirdi. İlkte kutuşa Muhammed Can Badi meydanımızda. Merhaba. Kursatuğumuz 8. sonu cüde kızıkarı bol yaptı nazarımda. Çünkü kursatuğumuzda bana birinci iştirakçıları içi de bana ülkemiz, Qashqadaryolu ülkemiz dadalar cüde omadli deyip aittiler, omadli ya hakikaten. Siz sigurtaga azab olup pul sotvagende bekar kıldığım balam digen misiniz? Yok yok, onday demagam ben. Özetiz etmezsen ol dedim. Yok, ben ruhsat vergen ben de şunu oluşu geldim. Yok, özü bu adam var galiba gendi, dadam işleydiler. Dadesi kat işleydiler, sigurtada mı? Yok yok. Özneft, Özneft gaz korxonasiga ishlaydi, davlat nimasiga. Demak biz ko'rsatuvni dadangiz ko'rganlar. Ko'rganlar. Keyin bolam kelib bir baxtimizni sinab ko'ramiz. Bir sug'urtaga bir vakil bo'lib, a'zo bo'lib, pul sotib olamizda trek yutamiz deganmilar? Deganlar, degan. Deganmi deysiz? Nechta pul sotib olgansizlar? 5 ta. Nech puldan? 5 mingdan. 25 ming. 25 mingga siz 5'te polisi oğlizge, oğliz namıge satı ogansız. Oğlizge şart emez. Yok yok. Keneyim geçer. Şimdi nasip ise. Nasip ise. Şimdi akamlardı, bu kanı bu buldu. Yoşlardı muhafaza kıyaptılar da. Keneyim. Olmadı dileyim abi. Bana ben. Ake, oğliz cüda olmadı yiyken, hani kursatımızı başından bilim tırptı. Keneyim yana bir olmadığını sınav görmemiz. Yakşı niyet. Hani? İçki hatır camlik. Skut saklayımız. Bir de kaytarik. İçki hatır camlik. İçki hatır camlik. Kol bıra. İçki hatır camlik. Talli. Taş.
150 ming beraman. Siz tushchani ochmaysiz. Ochamiz. 200 ming so'm. Ochamiz. 150 ming so'm. Ochamiz. 300 ming so'm. Yo'q, ochamiz. 350 ming so'm. Ochamiz. 400 ming so'm. 1. 400 ming so'm. 2. Olaman, olaman. Pul olasizmi? Lekin mana shu qutichada pul bor yo'qligini biz hali bilmaymiz, to'g'rimi? Buni tanlaganlar. Bular 400 ming so'mga qo'ldilar. Demak, hozir qutichani ochib ko'ramiz. Diqqat, janoblar va xonimlar. Vada vada. Men 400 ming so'mga sizni qo'ndirdim. 1 2 3 Dur, sana olayım. Bildim, bildim. Sana. Yerden olsun ham, sana ol. Doğru, doğru. Doğru mu? Doğru. Ahmet? Cüda Ahmet diye. Sana olayım. Hoş. Yutuklar mübarek olsun. Rahmet. Abbas, siz bilen kelin oyunumuzda yakullab koyamız. Hop. Marhamat qilasiz, bitta koptokchani olasiz. Yordamchimizga uzatasiz. Aziz muxlislar diqqat qilamiz. O'yinimizda qanday sovg'amiz chiqib ketar ekan. Idishlar to'plami o'yindan chiqib ketdi. Endi diqqat qilamiz. Bitta koptokchani yordamchimizga berasiz, ikkinchi koptokchani o'zingiz qo'lingiz ushlab turasiz, marhamat. Olib berasiz. Kich koptokchani olamiz. Ochmay turasiz. Setoraxon ochmay turasiz. Shoshmay turing. Abbosxon, birinchi bo'lib koptokchani siz ochasiz va mana shu qo'lingizdagi sovg'a sizniki bo'ladi. Uyingizga mana shu sovg'ani olib ketasiz. Xo'p. Kelishdikmi? Marhamat. Diqqat qilamiz. Qanday sovg'ani? Televizorni qo'lga kiritdilar. Tabriklaymiz, Setoraxon, marhamat. O'yinda qanday sovg'amiz chiqib ketgan bo'lar edi. Go'sht qiymalagich o'yinda chiqib ketgan bo'lar ekan va eng asosiysi bugungi o'yinimizda mana shu Abbosxon Qashqadaryo viloyatidan tashrif buyurgan, ammo lekin Toshkentda ajoyib institutlardan, oliygohlardan birida o'qiyotgan ukamiz televizorni qo'lga kiritdilar. Yutug'ingiz bilan chin dildan muborakbod etamiz. Rahmat sizga. Ketib turasiz. Ortog'iga rahmat sizga. Kattakon omon bo'ling. Demak, Anvar aka, bitta koptokcha oladilar. Undan keyin to'xtatasiz, men bir yana bu yerga tikuvni so'rab ko'raman. Undan keyin yana davom etaverasiz. Xo'p, bo'ladi. Ortog' akam aytganlaridek, bitta dona koptokchani olishingiz mumkin. O'ylab oling. Diqqat bilan oling ana endi. Bu yerda mana telefonni qo'lga kiritdingiz, pul yutug'ini qo'lga ham kiritdingiz. Ana endi bitta koptokchani olasiz. O'yindan qanday sovg'ani chiqarib yuboramiz, ko'ramiz. Tushunarlimi? Tushunarli. Diqqat, janoblar va xonimlar, sukut. Diqqat. Studiyamiz mehmonlari, iltimos qilamiz, butun e'tiboringizni mana shu markazga qaratib turishingizni so'raymiz. Diqqat. Biz tarafga qarab ochasiz. Muslima. Diqqat. O'yindan muzlatga chiqib ketdi. O'rtaga. Azizlar, aziz muxlislar. Tabriklab oling. Bunaqa holat bizda birinchi marta kuzatilyapti. Biramasiga ekranlarga ahamiyat berasiz. Shunda katta sovg'amiz qoldi ekranlarda. Va mana shu shaffof idishda 3ta avtomobil qoldi, ammo lekin Sarvarbek ukamiz qanday sovg'ani qo'lga kiritadi? Qay avtomobilni qo'lga kiritadi? Hozir bilib olamiz. O, muxlislarimiz ko'payib ketishdi. Diqqat. Abbosxon,
Endi yana yolg'iz qoldiramiz. Yolg'iz qoldiramiz. Anvar aka navbatdagi to'xtatgacha. Navbatdagi to'xtatgacha. Chunki xudo xolasa bitta mashinani bugun minib ketadilar. Tayyormisiz? Tayyor. Men Anvar aka o'yinning mana shu joyida yana bitta yengilgina taklif bilan kiritmoqchiman. Hop. Ha, nech pulga to'xtalgandik? 30 million. Yana 5 million qo'shaman, 35. O'yin. Agar Spark mashinasining ustiga men yana 5 million qo'shsamchi? O'yin, o'yin. Men bugungi savdoda, mana bu o'yindagi savdoda oxirgi gapimda aytaman. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Iltimos, sukut. Spark mashinasi hamda 10 million so'm pul beraman. O'yin, o'yin, o'ynaymiz. Demak, men Spark mashinasini hamda 10 million so'm taklif qildim. Ishtirokchimiz o'yin dedilar. Marhamat, o'yin. Omad. Buyog'ani endi yana ham ichki his tuyg'ularimni jamlagan holatda faqat 3 avtomobildan biriga ega bo'lasiz. Eng katta yutuqlarimiz o'yinimizda hali bo'lmagan bu holat. 8-chi o'yinda birinchi marotaba mana shunday holat bo'lyapti. Barcha yutuqlar, sovg'alar o'yindan chiqib ketdi, ammo lekin 3 katta sovg'amiz mana akvarium ichida, kop tokchalar ichida turibdi. Bittasini tanlaymiz. O'yindan qay bir sovg'amiz, avtomobilimiz chiqib ketar ekan. Diqqat, diqqat, diqqat qilamiz, diqqat qilamiz azizlar. Jamlik. Ichki xotirjamlik, Sarvar. Xotirjamlik. Ichki xotirjamlik, Sarvar. Diqqat. Diqqat qilamiz studiyamiz mehmonlari o'yinimizdan. Cobalt avtomobili chiqib ketdi. Rahmat. Diqqat janoblar va xonimlar, diqqat, sukut. Bitta kop tokchani yordamchimizga uzatib berasiz va bittasini o'zingiz olib qolasiz va o'zingiz olib qolgan kop tokchani ichidagi sovg'a sizniki bo'ladi. Marhamat. Vaqt ketdi. Diqqat, diqqat, diqqat. Hech ko'rinmaydi. Qop tokchalari bari bir xil. Diqqat qilamiz. Marhamat. Mana shu qop tokchani ichidagi sovg'a sizniki bo'ladi. Diqqat qilamiz. Diqqat. Men o'zim ham hayajondaman. Qanday avtomobilni qo'lga kiritdilar? Diqqat. Spark! Spark! Diqqat, diqqat janoblar va xonimlar, diqqat. Diqqat qilamiz. Tracker o'yindan chiqib ketdi. Ammo lekin Spark avtomobilni Sarvarbek qo'lga kiritdilar. Qoson tumaniga yutqazib olib borib beramiz. Aziz do'stlar. Sarvar bey, sizdek hammasi adolat bilan, hammasi haqqoniy, shaffof o'yin bu. Biz o'yinchilarimizga faqat omad tilaymiz va mana omadli o'yinchimiz mana yonimga keling. Bugun Spark avtomobili yutib oldi. Tabriklab qutlab qo'yamiz. Omad. Yana bir bora tabriklab qo'yinglar, tabriklab qo'yinglar. Muhammadjon, cho'lab qo'ying. Barakalla. Bora salomatlik joylarni egallab o'tirib olasizlar. Sabr joyingizni egallab olasizlar. Bular joylar egallab o'tirib olasizlar. Ana endi Ortiq aka, Muhammadjon Bobajonov bizni Kafil sug'urta kompaniyasi nomidan yana bir ajoyib kichik bo'lsa ham sovg'ani taqdim etmoqchilar. Qarsigilar, olqishlar sadosi ostida marhamat, Muhammadjon Bobajonov taklif etamiz. Birinchi bo'lib, birinchi ha bo'lmaysizlar endi. Mayli, mayli. Bizni ko'rsatuvimizga tashrif buyurgani uchun avvalo rahmat. Biz yurtdoshlarimiz ko'pchiligi sizni o'rningizda bo'lib qolishni
istashyapti, to'g'rimi? Bu ham katta baxt. Mana shu ajoyib esdalik sovg'asi biz Kafil sug'urta kompaniyamizdan, Kafil shoudan sizga men omad tilayman. Rahmat katta. Endi fikringizni ayting ko'rsatuv haqida. Ko'rsatuv haqida fikrim shunday iboratki, ko'rsatuv kundan-kunga gullab yashnaversin. O'zbekistonimiz barcha aholisi o'zlarining mol-mulklarini sug'urta qilsin. Siz ham o'zingiz sug'urta qiling va ko'rsatuvimizda ishtirokchisi bo'ling. Agar ko'rsatuvimiz haqida ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, bizning telefonlarimizga qo'ng'iroq qiling. 71lik kod 200-04-14. Sizlarga omad tilaymiz. Kutamiz. Salomat bo'ling, marhamat Muhammadjon navbatdagi ishtirokchimizga yaqinlashyaptilar. Sarvarbek. Peshanangizdan o'pay desam juda baland ekansiz, mayli. Sarvarbek, mana shu bizni ko'rsatuvimizni homiylaridan bizni ishtirokchilarimizni bugungi chiroyli kunda bir esdalik sovg'a kelsinlar deb mana shu sovg'alarni sizga topshiramiz. Ko'rsatuvimiz haqida nima deya olasiz? Fikringiz? Ko'rsatuv o'zingiz boshidan yutaman deb kelgan, to'g'rimi? Ha, yutaman deb keldim. Xalidini yutaman deb kelmaydi hech kim. Konteyner yutaman deb kelmaydi, lekin mashina yutaman deb keladi. Va mana shu yaxshi orzu, yaxshi niyat bizni ko'rsatuv sizni chorlab qoldi. Bugun mashinali bo'ldingiz. Fikringizni ayting. Fikrim tushga o'xshaydimi? Ha, tasavvur qilmayman. Siz studiyadan tush emas bu, tush emas. Emas bu. Demak, YouTube bilan olqishlab qo'yamiz, janoblar va xonimlar. Aziz tomoshabinlar, biz bugungi mana shu 8-chi sonli Kafil Show teleo'yinining navbatdagi ishtirokchilariga katta rahmat deymiz. Barchangizga yanada omad kulib boqaversin. Asosiysi mana shu o'yinda ishtirok etib, yana ham mijozlar sonini ko'paytirib, mana shu mijozlar soniga o'z hissangizni qo'shganingizdan Abbosxon sizga katta rahmat deyman. Eng asosiysi katta bo'ladimi, kichik bo'ladimi, esdalik sovg'alari bo'ladimi, mana shu o'yinda ishtirok etdingiz. Sarvarbek, sizni esa bugungi mana shu yutuqlar olami bilan chin dildan tabriklayman. Rahmat. Chin dildan mana bu olqishlar bugungi ishtirokchilarimiz uchun. Aziz qadrli tomoshabinlar, ekranlardan uzoqlashmang. 8-chi sonli teleo'yinimizni davomi bir necha soniyalardan keyin davom etadi. Hurmatli tomoshabinlar, yangilik. Good Zone brend ostidagi maish texnikalar do'konlaridan agar siz texnika sotib olsangiz, ko'rsatuvimiz ishtirokchisi bo'lasiz. Ishoning. Va biz ko'rsatuvimizni tomosha qilib, qiychuvlar qilib, kayfiyat ulashgan muxlislarimizdan biri Qoraqalpog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan mana opamiz. Mikrofon beringlar iltimos. Opamni tanishib oling. Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelganlar. O'ylanglar, qancha kilometr? 1200 kilometrdan o'z ko'zim bilan ko'rsatuvni ko'raman deb kelganlar. Opajon, rahmat. O'z tanishtiring. Men Jamiyeva Patpaxan, hozirgi vaqtda ilmiy ispenin shug'ullanib o'tirman. Olima. Juda yaxshi. Opajon, mana shu sovg'a bizni Kafil sug'urta kompaniyamizdan, bizni bosh homiyimizdan va mana Good Zone brend ostidagi maish texnikalar do'konlaridan mana shu ajoyib sovg'a sizga. Bu oddiy dazmol emas, bu dazmolni to'kka tiqsangiz bo'ldi, o'z dazmolingiz. Bu sizga. Soling. Ko'ryapsizmi, aziz tomoshabinlar, bizni hatto Qoraqalpog'istonda ham tomosha qilib, o'z ko'zlari bilan ko'raman deb 1200 kilometr yo'l bosib ko'rsatuvni tashkil etdilar. Siz kelolmaysizmi? Siz o'zingiz sug'urta qilolmaysizmi? Hoziroq sug'urta qiling va ko'rsatuvimizni ishtirokchisi omadingiz kelsa g'olibaga aylaning. Omad tilaymiz. Ha. Bir necha daqiqalar avval mana shu sahnada, mana shu joyda Sarvarbek ajoyib avtomobillardan birini qo'lga kiritdilar. Olqishlab qo'yamiz. Yana bir bora assalomu alaykum deb qolamiz va biz navbatdagi ishtirokchilarimizni Guldiroz Qarsigilar sadosi ostida studiyamiz markaziga taklif etamiz. Qarsigilarni ayamaysizlar? Toshtemir Bo'ronov Buxoro viloyati Romiton tumanida tashrif buyurdilar. Marhamat,
Kaytirda qalay ekan. Alo darajada, alo. Mashina yutamizmi? Nasib bo'lsa yutishdik. Yuting aka, yuting. Buxoroga mashina olib borib beraylik. Siz chaqirishyapti aka. Omad, omad aka, omad. Shukrsiz deymiz. Marhamat, joyingizni egallashingiz mumkin. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Navbatdagi ishtirokchimiz. Navbatdagi ishtirokchimiz ahamiyat berasiz. Elmurod Bozorboyev. U inson ham Qashqadaryo viloyatidan tashrif buyurdilar. Chiroqchi tumanidan. Keling aka, yonib kutur, yonib kutur, yonib kutur. Qani polis o'qona qiling. Ichi xotirjam. Ichi xotirjam. Ichi xotirjam. Alo, darajada. Qayerdan keldi? Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan. Chiroqchi. Chiroqchiga hali men mashina olib borganim yo'q. Albatta bo'lsa. Chiroqchi tandirlar hali ham bormi? Albatta, albatta. Qarang, mashina yutsangiz, sizdan tandir. Yuting. Omad tilayman sizga. Chiroqchiga ham olib boraylik mashinani. Elmurod, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Qo'lni suqishib borasida musobaqada ishtirok etmaganmisiz? Joyingizni egallashingiz mumkin. Xo'sh, ko'ramiz. O'yinimizni boshlashdan avval Elmurod Toshtemir aka sizlarni iltimos qilardik. Mana shu elektron tizimimiz orqali navbatdagi o'yinimiz ishtirokchilarini aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Shunday ekan, marhamat, elektron tizimimiz oldiga Toshtemir aka yaqinlashasiz va tugmasini bossangiz bas. O'yinimiz ishtirokchisini bizning elektron tizimimiz aniqlab beradi. Faqat butun e'tiboringizni ekranga qaratishingizni so'rayman. Hozirda ko'rib turibmiz. Mana shu elektron tizimimiz navbatdagi ishtirokchimizni aniqlashda birozgina vaqt talab qilib so'radi, chunki bizning mijozlarimiz soni ko'payib boryapti. Ana endi navbatdagi o'yinimiz ishtirokchisining sug'urta polis raqamiga ahamiyat beramiz. 0440 362. Yana bir bora takrorlayman, 0440 362. Toshtemir aka, sizga katta rahmat, joyingizni egallashingiz mumkin. Marhamat Elmurodjon, navbat sizga. Qarshilar bilan qo'llab quvvatlab turamiz sizni. Marhamat. Diqqat qilamiz. Navbatdagi ishtirokchimizning polis sug'urta polislari raqami 0599 389. Juda ham chiroyli raqam ekan. 0599 389. Elmurod, sizga ham katta rahmat, joyingizni egallashingiz mumkin. Mana siz sababchi bo'ldingiz, navbatdagi baxtli ishtirokchimizni biz kelasi 9-sonli mana shu ko'rsatuvimizda kutib qolamiz va ularga telefon orqali aloqaga chiqamiz. Toshtemir aka, Elmurod, mana sizlarni ishtirokchilarni men hozir navbatdagi ishtirokchilarimiz bilan bog'laman. Diqqat qilamiz, birinchi ishtirokchimizga qo'ng'iroq qilyapmiz. Diqqat qilamiz. Birinchi ishtirokchimiz bilan bog'lanyapmiz. Abonent apparati o'chirilgan. Tegishli xizmat doirasidan. Yana bir bora takrorlaymiz. Mana sizlar guvohsizlar. Agarda nobodo bu galgi qo'ng'irog'imizda ham telefon raqami o'chirilgan bo'lsa, bizning kompaniya xodimlari, sug'urta kompaniyasi xodimlari albatta 72 soat mobaynida ushbu mijozimiz bilan bog'lanishadi. Mana xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Rahmat. Rahmat, rahmat. Ana endi navbatdagi ishtirokchimizga bog'lanamiz. Diqqat qilamiz. Diqqat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Sizni Mahalla telekanali, Mahalla telekanali Kafil Show dasturidan bezovta qilyapmiz. Ismim Anvar, familiyam Salimov. Salomatmisiz? Rahmat. Haqiqatdan, rostdan sizni bezovta qilyapmiz.
Sizni tabriklaymiz. Siz navbatdagi o'yinimiz ishtirokchisiga aylandingiz. O'zingizni tanishtirib yuborsangiz, ismingizni aytsangiz, qayerda ekanligingizni aytsangiz. Ro'zapa. Toshkent shahridansiz. Juda ham yaxshi. Ro'zapa, sizni olqishlab qo'yamiz. Mana muxlislarimiz hattoki xursand bo'lib olqishlab turishibdi. Sug'urta kompaniyamiz xodimlari aloqaga chiqishadi. Sizga katta rahmat va omad tilab qolaman va studiyamizni kutib qolamiz. Rahmat sizga. Ana endi esa o'yinimizni boshlaymiz. Shunday ekan, Tosh Temir aka, siz o'yinimiz boshidan 5 ta koptokchani bittadan yordamchimizga olib berasiz. Marhamat. Qo'llab-quvvatlab turamiz azizlar. Diqqat, o'yinimizdan qanday to'g'amiz chiqib ketar ekan? Diqqat, o'yinimizdan 5 tasi bittada. Maishiy texnikalar to'plami chiqib ketdi. Marhamat, navbatdagi koptokchani olib berasiz. Xo'sh, o'yinimizdan mikroto'lqinli pech chiqib ketdi. Chakka emas, chakka emas. Marhamat, Tosh Temir aka, navbatdagi koptokchani yordamchimizga uzatasiz. Diqqat qilamiz. Diqqat, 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 diqqat. Kobalt! Kobalt o'yindan chiqib ketdi. Tosh Temir aka, shoshmasdan ichki xotirjamlik, ichki his-tuyg'ularni hammasini ishlatgan holatda koptokchani tanlashingizni tavsiya berardim. Tosh Temir aka. Xohlasangiz koptokchalarni bir aralashtirib yuboring. Xohlamasangiz yo'q. Marhamat, navbatdagi koptokchani olib berasiz. Hozirda katta yutuqlarimizdan biri Kobaltni qo'ldan boy berdik. Ammo lekin hali yutuqlarimiz ko'p, sovg'alarimiz ham ko'p. Diqqat qilamiz. O'yinimizdan ikkita qutucha boya aytib o'tganimdek. Shunday ekan o'yinimizga men majbur bo'laman. Hozirda endi Muhammadjon Bobojonovni taklif etamiz. Marhamat. Aka, xormang endi. Charchamayapsizmi? Salomat bo'ling. Aka, mana shu ikkita kuchga qarab, ikkita emas, aytsangiz. Omadingizni bersin, hammanglarni mana shunaqa nima qatnashchilar ko'paysin. Sizlar beraveringlar, Alloh sizlarga beraversin. Rahmat. Bo'l, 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 bo'l. Muhammadjon Bobojonov, tezlashamiz. Ha, endi gullarim bor edi. Gullarim so'rib qolmasin dedim-da Anvar aka. Aka, xush kelibsiz. Azizga kuchirib qo'ydim, ming bor uzr. Endi vaqt bo'ldi tanlashga. Ichki xotirjamlik. Xotirjamlik. Aniq shumi? Aniq shunga 200 ming bersam ochmaymizmi? 250 ming so'm. Yo'q, kutishi 300. Aniqmi? Aniq. O'ylab ko'ring. O'ylab ko'ring. Agar pul chiqmay qolsa-chi? Peshonada. Peshona? Peshona. Peshonalarining yorqiroq ekanligini hozir biz guvohi bo'lamiz. Bular mana shu qutichani tanladilar. Qani, ko'ringchi. Pul mukofotining egasi bo'ladilarmi? Pul esa mana bu qutichada edi. Hech qisi yo'q, aka. Kayfiyat tushirmang, chunki oldinda qarang, shunaqa sovg'alar, qimmatbaho sovg'alar kutyapti. Anvar aka, davom ettiring. Rahmat. Xo'sh. Tosh Temir aka, 5-chi koptokchani marhamat yordamchimizga olib berishingiz kerak bo'ladi. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Eng omadli insonlardan birisiz siz, chunki mana shu studiyamizga ishtirokchi sifatida tashrif buyurdingiz va ko'ramiz o'yindan qanday sovg'amiz chiqib ketar ekan. Idish yuvish mashinasi o'yindan chiqib ketdi. Tosh Temir aka, yanada kayfiyatni ko'taraylik.
mana shu aytib o'tganimdek ichki his-tuyg'ularni bir joyga jamlab o'yinni davom ettirishimiz kerak bo'ladi. Elmurod, kayfiyatlaringiz qanday? A'lo daraja. A'lomi? A'lo. Bir tabassum qilib bering menga. Aynan bo'larkan-ku, bo'larkan-ku. Yaxshi kayfiyatda tabassum bilan kirib keldingiz studiyamizga. Ammo-lekin mana o'yinimiz boshlanishi bilan nimagadir butun qovoqlaringiz hammasi bir joyga jamlanib oldi. Yaxshi qilyapsiz. 5 ta qop to'kchani bittadan olib berasiz, marhamat. Kayfiyatni ko'taramiz. Yemurtiga kayfiyatni ko'taramiz. Mana bu olqishlar siz uchun mana. Ko'ryapsizmi? Bizning muxlislarimiz hattoki sizni qo'llab-quvvatlashyapti, diqqat qilamiz. O'yinimizdan mikroto'lqinli pech chiqib ketdi. Marhamat, navbatdagi qop to'kchani olib berasiz. Xolasiz, qop to'kchalarni aralashtirib yuboring, xolamasangiz yo'q. Mashina turganicha, juda ham yaxshi. Barakalla. Xo'sh. Go'sht qiymalagich. Navbatdagi sovg'am joyiga chiqib ketdi. Marhamat, navbatdagi qop to'kchani, 3-chi qop to'kchani olamiz. Diqqat qilamiz azizlar. 5tasi bittada. Mayshi texnika to'plami chiqib ketdi o'yindan. Xo'sh, marhamat, navbatdagi 5-chi qop to'kchani olamiz. Diqqat qilamiz, o'yindan qanday sovg'amiz chiqib ketar ekan. Televizor o'yindan chiqib ketdi. Chakki emas, chakki emas, chakki emas. Hozirda nechta qop to'kcha oldik? 5tami? 4ta. Mana endi 5-chi qop to'kchani olar ekanmiz. Avvalgisi 4-chisi ekan, men adashibman. Ming bor uzr, marhamat. 5-chi qop to'kchani oldik va o'yindan. Ha, siz ham omadingiz yana bir bora kulib boqdi. 2ta qutucha. Muhammadjon Bobojonovni taqdim etamiz. Muhammadjon Bobojonov. Marhamat. Ko'ramiz. Omadingiz yana necha foizda? Aka, xormang, xormang. Salomat bo'ling. O'yinlar qanaqa bo'lyapti? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Kim bilan kelgansiz? Oila a'zolarimiz bilan kelganmiz. Dadam, oyim bilan kelganmiz, ukam bor, keyin kelinimiz, ukamiz. Bu stol ustiga nima? Bu tog'dan chiqqan tosh bosti deydi. Juda ham fokona foyda bo'lgan o'simlik. Ravochmi? Ravoch. Bu maxsus ishlov berilgani bu. U ko'k bo'ladi ishlab berasiz, lekin imenni mana shu studiya uchun, sizlar uchun albatta, albatta. Rahmat, rahmat, rahmat. Qani tanlaymiz? Sehrli so'zim. Chi xotirjam. Tanla. O'yin qilamizmi? Yo'chamizmi? Keling, 200 ming beraydi. Naqd. 1, 2, 3. Yana 3-ta odam bor bizda. Muzqaymoq yeb, maza qilib, Toshkentni aylanib. Ha? Mashinaning ichida, yangi mashinaning ichida. 300 ming bersammiz. O'ylab ko'ring. 300 ming so'm. 300 ming so'm, barakami? Demak, aka mana shu qutichani tanladilar. Men 300 ming so'm evaziga ochmaydigan bo'ldilar. Men ularga 300 ming so'm beraman. Qani endi akam 300 ming so'mni qabul qilmaganlarda, tanlamaganlarda pulli bo'larmidilar? Omadli ekansiz, ishlayapti. Aka, gap-gap, martmiz. Gap-gap. Martmiz mana. 1 2 3 aka, sanab oling, sanab oling, sanab oling aka. Yerdan olsang ham sanab ol deydilar. Bu qutchida esa pul yo'q edi. Boshlanishga boraman. Anvar aka, davom ettirsangiz bo'ladi. Ana endi Tosh Temir aka, Elmurodjon do'stim, men studiyamizga bosh g'aznachimiz Ortiq Sultonovni taklif etmoqchiman. Qarshigilar sadosi ostida. Salomat bo'linglar. O'yinimiz davom etadi. Yana bitta kichkina latifa kayfiyat uchun.
Xullas, Kobut yutuvatdasi o'ynab. Borib turib, mana yutib oldik Kobut. Menga oqidan bo'lsa, sen yoki oqi yo'q, faqat qorasi bor desa, jahli chiqib, bilib shunaqa qilishlaringda pulimni qaytarib bering 5000 deymiş. Endi meni vazifamni bilasiz. Birdan 10 million sizga taklif qilaman. O'ylab ko'ring. Aka, sizga ham keling, maydalashtirmaymiz. 10 million sizga ham. Diqqat. Sizning fikringizni eshitamiz. 10 million. O'yin bo'lsin. O'yin. Aka 10 million. O'yin. O'yin. O'yin davom etadi. Marhamat. Tosh Temir aka, marhamat. 3 ta koptokchani bittadan yordamchimizga uzatasiz va o'yindan qanday sovg'alaringiz, sovg'alarimiz chiqib ketishini bilib olamiz va ekranlarga ahamiyat beramiz. Tosh Temir aka, xayol bilaman sovg'ada. Xo'sh, ko'ramiz. Yana bir urvoring. Tracker o'yindan chiqib ketdi. Tosh Temir aka, hech qisi yo'q. Hammasi yaxshi. Hammasi oldinda. Oldinda aka. Yana navbatda koptokchani olib berasiz. Diqqat, janoblar va xonimlar, diqqat. Diqqat qilamiz, o'yindan qanday sovg'amiz chiqib ketar ekan. Sug'urta polisi o'yindan chiqib ketdi. 5 million so'm. Olqishlab turamiz. Marhamat, navbatda koptokchani olib beramiz. Tanlab shoshmasdan, iltimos qilaman, tanlab shoshmasdan oling. Bir qaysidir yo'nalishda taktikalarni ham avvalgi ishtirokchilarimiz qo'llashgan edi. O'yinimizdan muzlatki chiqib ketdi. Rahmat. Yana oldinda avtomobilimiz bor. Anvarjon har safar shoshilmasdan o'ylab deb tavsiya qiladi. Men esa uni teskarisini taklif qilgan bo'lar edim. Tezsiz o'ylamasdan bir boshdan olib ketavering. Nima chiqishini bilmaymiz ichida. Buyog'i omadni ishi, omad. Olqishlaymiz, marhamat. Xo'sh. Elmurod. Marhamat, siz ham 3 ta koptokchani bittada yordamchimizga uzatib yuborasiz. Tosh Temir akamni ko'rdingiz-a? Birozgina qaysidir xatolikka yo'l qo'ydilarmi yoki ichkani his-tuyg'ularni ishlatmadilarmi? Mana trekkerni qo'ldan berib yubordilar. Diqqat qilamiz. Muzlatkich o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi. Gaz plitasi o'yindan chiqib ketdi. Barakalla. Va 3-chi koptokchani uzatasiz. Nima o'yindan chiqib ketdi? Spark chiqib ketdi. Spark o'yindan chiqib ketdi. Spark o'yindan chiqib ketdi. Spark, Spark. Spark, ammo lekin monitorni ko'ring, ekranda hali ikkita avtomobilimiz turibdi. Zo'rlab turibdi hali. Bir aralashtirib yuboramizmi? Mayli. Nima deysiz? Ha? Mayli. Aralashtirib yuborasiz. Akamni, akamni qayerdan kelgan dedingiz, Anvar aka? Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida tashrif buyurdilar. Chiroqchi tumani bo'ladigan bo'lsa, Perevaldan o'tib kelgansiz-da, ha? Albatta, albatta. Urgutni nimasini ko'rib turibman. Urgutga emas, bizda Tosh bosdi deydi buni nomini. Urgutdan emasmi? Biz o'zimiz qishlog'imizdan. Yo, qishlog'ingizda bormi bunda? Ha, albatta. Ortaq aka, bunda men siz o'yin davom etay, men ko'rib. Otaxonimizni shu studiyamiz markaziga taklif qiling, mana shu otaxonimiz, onaxonimiz bu yoqqa sovg'a sifatida olib keldilar. Qar. Qarsa kelanaymisizlar? Buni men Anvar aka sizga ozgina ta'riflab berishim kerak. Keling, yotib keling. Mana shu mashina paytida maxsus yigitlar bor. Borib chiqib buni ustiga tosh bostiradi. Ha. O'sha toshni Aleksey oratda bu anaqa sinadigan bo'ladi. Sharbati ham bor ekan. Buni shunaqa qilib turib, mana qilib, mana qiladi-da, mana qilib.
Bilya. Bu, ben bilişim ki, özümüzde, mes, şimdi, çetten keledigen banan, kiwilerini, onlini 100 çandan basa digen, faydalı. Şimdi bunu banan, kiwi digen kısmı var. Bana, banan, kiwi kısmı bana namı döyüden. Orkışta koyamız, rahmat soğuğu için. Oğullarım buradan. Katta oğul. Yo, üçüncü sınıf. Törtüncü, törtüncü. Törtüncü sınıfım. Üçüncü sınıfı bana oturttun yerden. Karın, anıbaraki köplükten kısaptan adışı yaptılar. Yani ustası var. Nerede oyladan mı ya, şundan mı? Yo, şundan hamlası. Kalk, kalk, kalk. Dostum, hamlası olayım onu abla. Salamat bırak. Hamlası işleyin, ülkelesi okutuşu. Bu şu okutuşu mu? Okutuşu, çektim. Siz o diyizce? O zaman okutuşu mu? Napakaya çıkan bana alır, pinzenir mi? Şırakçı tümanını? Kurusa kışlağı. Yine bir tane sakaldı. Oğlum, Ahmet Senge diyor, varasız, bak kolu şuraman. Ekin. Oğlum, Ahmet Senge mi aynı? Taş Demir'e gel. Törtlü kaptosçağını bir tane alıp yarat yardımcımızı. Merhamet. Şaşmazsın. İtibarlı bulup. Tez tez, katta katta, bir başı da. Yok yok yok, tez tez emez. Tez tez emez, kurduza kim dostuz, kim düşmanız. Dikkat kılamız oyunumuzdan. Telefon çıkıp gitti. Yakşı. Hakimet, merhamet, nöbette kaptosçağını alalım. Dikkat kılamız oyundan, oyundan, oyundan. Kandayı soğuk çıkıp yeterken. Can Yütköç çıkıp gitti. Yakşı. Yakşı eken. Güzeyem yakşı. Buhara'da ekeni kandaydı batışladı. Aka mı? Aka, aka. Aka, aka. Aka, aka. Aka, aka. Oka. Oka, aka böyle. Fakat şey varsa ki fark kılamız. Dikkat kılamız. Aka. Oyundan kandayı soğuk çıkıp yeterken. Planşet oyundan çıkıp gitti. Ve 4. kaptokçanı alıp yarasız. Dikkat. Notebook oyundan çıkıp gitti. Çekilmez. Ermurat Can, merhamet sizden 4. kaptokçanı bitteden yardımcımızı alıp yarasız. Men, meni yordamchilarim, barchalar siz tarafdor. Siz tarafdor. O'yindan qanday sovg'a chiqib ketar ekan ko'ramiz. Kir yuvish mashinasi o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi. Marhamat, navbatdagi koptokchani olib berasiz. Konditsioner o'yindan chiqib ketdi. Yaxshi. Chakimas. Marhamat, navbatdagi koptokchani olib berasiz. 3-chi koptokchamiz. Good zone voucheri o'yindan chiqib ketdi. Yana bitta koptokchani olib berasiz. Marhamat. Shoshilmang faqat. Dikkat. Can Yutkeç oyundan çıkıp gitti. Rahmet. Merhamet Taş Demir'e ki uçtu kap dökçeğini. Bitti de alıp yerasız. Dikkat kılamız. Oyunumuzdan gaz plitas çıkıp gitti. Yakşı. Hoş Demir Ake, çakip gitme yapınız, yakşı kiti yapınız, oyunumuz yakşı. Yusunda ote yaptı. Nabattaki soğanı bilip olamız, kaç soğamız oyuna çıkıp giterken. Yumuşak mebiller toplanma oyundan çıkıp gitti. Devam etemiz. Ben üçüncü kaptokçanı alıp yerasız. İdişler topla mı? Oyundan çıkıp gitti. Boş.
Elmurodjon sizga yuzlanaman. Marhamat, siz ham 3 ta qop to'kchani olishingiz mumkin. Bittadan o'ylab, shoshmasdan faqat. Qanday sog'amiz o'yinga chiqib ketar ekan. Diqqat. Telefon o'yinga chiqib ketdi. Ha. Yaxshi. İkinci kap tokşanı alıp yararsız. Sugurta polisi oyuna çıkıp gitti. 5 milyon son kıymetli gibi bölgen sugurta polisi. Nabatta kap tokşanı alıp yararsız Mahmut. Şaşmazsan. Elmurod shoshmang, ichki his-tuyg'ularini ishlating. Hali sovg'alarimiz oldinda. Diqqat qilamiz o'yinimizdan. Blanchet chiqib ketdi. Juda ham yaxshi. Xo'sh. Ana endi Toshtemirga yana sizga yuzlanaman. Bir monitorga qarab oling. Qanday sovg'alar qoldi? Yaxshilab nazar tashlab olsangiz maqsadga muvofiq bo'lardi. Avtomobil, kir yuvish mashinasi, televizor, konditsioner, go'sht qiymalagich, Good Zone voucheri. Xazina endi u aytib o'tganimdek, umuman cho'kmaydigan, kuymaydigan. Ikkita qop to'kchani olasiz, marhamat, bittadan. Diqqat. Studiyamiz mehmonlari diqqat. O'yinimizdan Spark chiqib ketdi. Spark avtomobillar. Hech yo'q, davom ettiramiz. Xo'p, ikkinchi qop to'kchani olib berasiz. Toshtemir aka, o'zi maqsad nima edi mana? Omadli ishtirokchi bo'lib ishtirok etdingiz. Maqsad televizor o'yindan chiqib ketdi. Maqsad shu yerga kelish, xudo taolo nasib qilibdi. Birinchi o'z maqsadimiz shu. Ana kelib o'ynadik, haqiqatda qanaqasini ko'rdik. Qanday sovg'a bo'lishdan qat'iy nazar. Qat'iy nazar. Rahmat sizga. Eslatib o'tamiz, so'nggi koptokchadan televizor yozuvi sovg'asi chiqib ketdi. Sovg'alarimiz ham deyarli bir xil bir birga yaqin. Shunga akamga tezkor o'yinda taklif qilmoqchiman Anvar aka. Rahmat. Demak, tezkor o'yinimiz sharti shunaqa, hozir shu aralashtirasizda bittasini olasiz. O'sha nima bo'lsa sizniki. Oxirigacha o'yin. Nimagadir hech kim tezkor o'yin demay meni o'ynagisi kelmayapti. Oxirigacha o'ynayman. Omad tilayman aka, olqishlab qo'yamiz. Endi mana dada shu yerda ekanlar. Aya shu yerda endi o'ylamangiz, ikkita mashina turibdi. Hozir yutaman mashina deb endi bu baxt bu endi. Omad aytganday, lekin naqdi masalan men sizga birdaniga maydalashtirmasdan 10 million taklif qilib ko'raman. Jiddiy gapim, o'ylab ko'ring. 10 million. Diqqat. Marhamat. O'ynaydik. O'yin. 10 million yomon bo'lmadi. O'ynaydik. Hozir mana ikkita mashina chiqib ketib qolsa, olib qo'yib qo'y ikkitani bitirib. Ketib turgan ish ikkita mashinmi? Men hech narsa deya olmayman. Bu kishi aytyapti, ikkita mashinani chetga olib qo'yganman, oxirida olaman ikkovini deyapti. O'yin, o'yin, janoblar va xonimlar, o'yin. Marhamat, Anvar aka, o'yinni davom eting. Marhamat. Diqqat, janoblar va xonimlar, hayajonli daqiqalar. Ko'ramiz. Hayajonli daqiqalar. Kobalt o'yindan chiqib ketdi. Aytdim sizga. Bir aralashtirib yuboraylik dedim. Marhamat, navbatdagi kop to'kishni oling. Yoshi kattalarga quloq solib o'rgatmagan ekansiz-da, doda vaqtida. Gap topmayapti mana. Diqqat. Mayli. Ortiq aka, ko'ramiz o'yindan qaysi sovg'amiz chiqib ketyapti. Trekker o'yindan chiqib ketdi. Diqqat. Men endi sizga boya 10 million taklif qilgan edim, siz ko'nmadingiz. Mayli endi mana ko'rib turibsiz sovg'alarni, demak noutbuk, yumshoq mebellar to'plami, idishlar to'plami,
ادیش یوش ماشین است تورتا تورتا نسیم دیگر لبرگی یاکن تیسکار اوین دیمای بیتاسون آلاسس اوین توخت تامس شو آگانیز سیزدیکی بولاده دقت ایش تامس اوین الیوز اوین نسیزدم شو تورتا ودم بیتاسه دارید کاری اوین اسم اوین الی باش لایمس مرحبا اوین دومی تاسس ها کانه Toş Demir Ege, 3'te kap tokçanı biteden alıp yerasız. Merhamet. Oyunumuz ham yakını yetip kola yaptı. Kafiyatı düşürmemiz lazım. Demek ki iki tamamda hala hazine var. İki tamamda hazine doğru, tuttu. Doğru, hala hazine turup da. Bana o şeylerden bir... Ya, yok, hazırca. Koş kıymetle geç oyuna çıkıp gitti. Nabat'ta kap tokçanı alıp yerasız. Merhamet. Dikkat. Bunda avvalki oyununu kuzatıp var bize. Dikkat kılamız. Kır yuvuş maşinası oyundan çıkıp gitti. Üçüncü kop tokçanı alalımız. Dikkat. Dikkat. Ve nihayet hazine. Hazine. Ya. Bundan bir yurtsun rak. Alkışlar astı da. Muhammed Can, Badi meydanımızda, merhamet! Demek hazine. Muhammed Can, hazine bile kırıp geri yaptılar. Muhammed Can, merhamet. Merhamet koyup koyasız. Dikkat. Yine sizden iltimas kalemez, çünkü karab durun iltimas. Dur. Bugün farzatlarını kollap, kollap, iştirakçılarımızı Aile azalardan bittiğine ayol kişi geldiler. Yalnızca akamızın anaları. Anacan bizge sağaf gibisiz. Rahmet. Ruhsat verseyiz kurşatımız hamilerden sizge bana şu sağaf topçırsam. Anacan. Bu kurşatımızı baş hamisiden. Bitti kurtarıp gelişim. İki de kurtarıp gelişim. Bitti sizge. Anacan. Ve kurşatımızın hamisi Goodzone Brand Asilik Mayışı Teknikali Dokanı. Siz bana şu teknikanı harit kılasız ve kurşatımızda işrağa geçişiniz mümkün. Bu sizge yapacağım. Dikkat edelim kıyasla. Yani uzağdan bizge rava çap gelip sizge kurşatımızda bir sağa vermesek bu ümit. Ama ki umur yüzde olmasın. Ake. Nasıl omad dileyim ben? Bana şu üçte kalitten biri bana şu sandığını kalitli. Şaşmayın. Şaş op koyuladı ki aslan gibi oluyor. Şaş mı ya ki? Oldular, oldular. Muhammed Can, oldular. Merhaba. Uzlar bilerler. Oldular indi. Şaş mısın aga? Can başından turup dikkat. Dikkat. Açıldı. Gel aga, gel. Baş. İcazatı aliler İngiz bilenmeyin. Çekin yine. Nazar taş değil ben. Hoş. Kim maşın diye yaptı? Maşın hemen. Hoş. Kaçça? Bold. Bronze gapis. 2 milyon. Riz. Soğuk hadi. Soğuk, soğuk. Soğuk abisi. 2 milyon verdim ha? Soğuk abisi. Ketse, boydan ketsin. Yine 1 milyon koşamam. 3 milyon. Akam değiştiğimiz. Dikkat. Demek ki size 3 milyon sum taklif kıldım. Siz ise? Full topla diyemezse. Soğuk. Yine 1 milyon koştum hani bası bası. 4 milyon. Akam. Yine soğuk. 4 milyon buldu. Yine soğuk. Dikkat. Dikkat. Canabla ve kadınla susku saklayımız. Demek ki 4 milyon verdim. Bu kişi. Bu kişi. Bu kişi. Bu kişi. Soğanı alamam dediler. 5 milyon. Zor. Her birimizde. Her birilerinizde. Köpçelik yemez misin? Yetkisiler, yetkisiler. Bana şu yetkisi. Bukhara'daki ya Bukhara'yı şerifler.
Buxoroni qayerdan aka? Romitan. Romitan so'zi o'zi Oromitan degani. Oromitan Buxoro amirlarini dam oladigan sihatgohlari, nimalari bo'lgan. Yana 1 million qo'shaman. Qancha bo'ldi? 8 million. 7 million bo'ldi. 6 million. Siz maktabda o'qiganmi so'zi? Bitta tashabbur qilganda. Demak, 5 edi, 6 bo'ldi. 6 bo'ldi. Sovg'a. 7 desamchi? Sovg'a. Aniqa? Diqqat. Demak, men sizga 7 million berdim, siz esa sovg'a deyapsiz-a? O'ylab ko'rdingiz? Diqqat. Marhamat, sovg'ani olasiz. Men esa sandiqni ko'rsataman. Planshet. Muborak bo'lsin aka. Joyingizni egallab turasiz. Muhammadjon, marhamat. Menga ruxsat. Sovg'alarni olib. Sizga ruxsat. Sandiqni tayyorlab turasiz, chunki hali yana bitta xazina bor. Demak, olqishlar bilan Anvarjon o'yinni davom etadilar. Bo'sh. Bu yerda mening hisob-kitobim bo'yicha navbat Elmurod jonga. Elmurod, marhamat, siz ham siz 3 qop to'kishni olasiz bittadan. Yaxshi. Diqqat. Hayajonli daqiqalar. Diqqat qilamiz, studiyamizning mehmonlari, o'yinimizdan noutbuk chiqib ketdi. Noutbuk chiqib ketdi. Navbatdagi qop to'kishni olib berasiz. Xo'sh. Idish yuvish mashinasi o'yindan chiqib ketdi. 3-chi qop to'kchani olib berasiz. Xazina bor hali oldinda. Hali ko'ramiz. Idishlar to'plami o'yindan chiqib ketdi. Ana endi bu yerda bir qiziq vaziyat bo'lyapti ortiq aka. Bu yerda 2 ta dona koptokchamiz qoldi. Marhamat, bitta koptokchani olasiz, bitta koptokchani yordamchimizga berasiz. Xo'sh, marhamat. Bu yerda hozir siz hech qanday yutqazmaysiz. Faqatgina bizga yordam berayotgan holatda bo'lasiz. Marhamat. Agarda siz o'yin so'ngida qanday sovg'aga ega bo'lardim degan fikrda bo'lsangiz, marhamat, ochib ko'ring, balkim bu yerda xazinadir. Balkim yumshoq mebellar to'plamidir. Ko'ramiz. Qay birini tanlagan ekansiz? Xazina. Xazina. Hozir g'aznachimizning yordamchilari Muhammadjon tashrif yurganlar, buyurishlarga bir-ikki soniya vaqt bor, ammo lekin mana yordamchimiz sizni qo'lga kiritgan sovg'ani e'tiboringizga havola etadilar. Yumshoq mebellar to'plamini qo'lga kiritdilar. Mana shu sovg'a sizniki bo'ladi. Avvalambor mana shu sovg'a bilan sizni chin dildan muborakbod etamiz va ortiq aka, marhamat. Men shuni e'tirof etishim kerak. Birinchi marta o'yinimiz davomida yumshoq mebellar to'plami yutildi. 6 milliondan qimmat bo'lgan shunaqangi ajoyib mebel bu ota-onalar uchun meni nazarimda juda zo'r sovg'a bo'ldi. Olqishlar bilan Muhammadjon badiiy maydonimizda. Marhamat, Muhammadjon. Qimmat. Xazinamiz qimmat, qimmat. Endi aka, siz o'ylab turasiz, qaysi kalit tanlashni. Men shunday sovg'ani ko'rsatuvimiz kelgan, qiychi qo'tirgan, ko'rsatuvimizga shukuh, quvonchli bo'lib turgan mehmonlarimizdan birlariga mana shu sovg'ani beraman. Faqat esimdan chiqarib qo'ydim qatta o'tirganlarni. Bitta qarsak qilib bersalar, men berardim. Mana shu suyunimiz ko'rsatuvni boshidan kuzatib turibman. Qiychuvlar qilib, qarsaklar chalib, ko'rsatuvimizda ishtirok etgandek bo'ldilar. Ha? To'g'rimi? Bunda ijozatingiz bilan Muhammadjon, boshqalar jim tursin. Siz sovg'ani topshiring. Shunday ajoyib muxlisimizni men olqishlayman. Boshqa hech kim chalmasin. Chalmaylarsa chalmaylar. Bitta men chalaman bu qiz uchun. Xo'sh. Keling, yana o'yin qilamiz. Kaltalis. Shoshmang. Ich xotirjam deydi.
xotirjam. Mana shu ichki xotirjamlik degan so'zingizga bitta qo'shib kelaylik. Ichki xotirjamlik. Ichki xotirjamlik bo'ldi. Ruhiy tetiklik top keling aka. Diqqat qarsanglar bilan marhamat. Nima akam tanladilar kalitni. Yon bosh turib diqqat kuzatamiz. Ochildi. Ichki xotirjamlik. Men ananaga sodiq qolgan holda ko'z qirimni tashlab qo'yaman. Xo'sh, endi bu tarafga tura olaman chunki savdolashishga qulayda. Aka, men ko'rib turibman, juda bir toza yigit ekansiz ko'rinishingizdan. Shuncha maydalashtirib, nima qotib 3 million beraman, ochmaymiz. Sog'ona kutaylik. Sog'ona kutaylik. Iltimos, ishlaylik. Sog'ona kutaylik. 3 million berdim, siz sovg'ani olaman dedingiz. Aniqa? Aniqa. Ey, bor, ketdi 4 million. Ochamiz. 5 million bersam ham ochasizmi? O'rtoqlar, boyagi gap. Sizlarning fikrlaringizni eshitdik. Chunki juda qiyin. Yarim zalda o'tirganlar pul deyapti, yarimi sovg'a deyapti. Kelinglar, ishtirokchimizni o'zidan eshitamiz. Diqqat, shu oxirgi narx. Olsangiz pulni oling, xohlasangiz sandiqni ochaman. Nechi pul bo'ldi? 5 million naqd. 5 million naqd. Ochamiz. Aniqa? Demak, janoblar va xonimlar, men 5 million taklif qildim. Bu kishi sovg'ani tanladilar. Yaqinroq keling. Keling, diqqat. Mana shuni olib turing. Sizni qo'yib yuborgim kelmayapti. Yana 1 million qo'shdim, 6 bo'ldi. Sukut saqlaymiz. Eshitamiz. Oxirgi taklif edi bu. Ichki xotirjam. Pulni bering. Demak, 6 millionga kelishdik. Olqishlaymiz. Endi sizni omadli ekanligingizni men isbotlashim kerak-ku. Agar 6 millionni olmaganingizda nimani egasi bo'lardingiz? Qani, sekingina olib turib ko'rsating muxlislarga. Go'sh qiymalagich. Oy, oy. Mana bu yerda 2 dona koptokchamiz qoldi. 2 dan bir sovg'a sizniki bo'ladi. Bitta koptokchani marhamat yordamchimizga berasiz, ikkinchisini o'zingizda olib qolasiz va o'zingizning qo'lingizdagi sovg'a sizniki bo'lib qoladi. Diqqat. Marhamat. Diqqat. Va siz konditsioner sohibi bo'ldingiz. Va bu yerda Good Zone voucheri o'yindan chiqib ketgan bo'ladi. Olqishlab qo'yamiz aziz muxlislar. Marhamat. Ko'rib turganingizdek, bizda o'yinda hech kim quruq qaytmaydi. Hamma nimadadir yutadi. Mana bugungi yutuqlar ham buni isboti. Olqishlab qo'yamiz ishtirokchilarni. Anvar aka, bugungi o'yinimiz yana o'sha ananaga sodiq qolamiz. Juda yaxshi anana bo'ldi. Bizni ko'rsatuvimizni, shouimizni bir umr eslab yurishlari uchun kelgan do'st yorollar ko'rib, o'shaqa bordingmi? O'ynadingmi? Bizlar ham o'ynaylik deb muxlislarimizni sonini ko'paytirishlari uchun ishtirokchilarimizga albatta maxsus sovg'amizni topshiramiz. Kafel sug'urta kompaniyasi nomidan mana shu sovg'alarni bugungi ishtirokchilarimizga topshirib o'tamiz. Marhamat. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli mehmonlar, albatta bizni ko'rsatuvimiz haqida ma'lumotlarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlardagi bizning manzilimizga, ya'ni kafil.uz'ga murojaat qiling. Yoki Kafil Show'ni Telegram'dagi rasmiy kanaliga obuna bo'ling. Ko'pchilik so'raydi, bizda yo'q-ku, qayerga boraylik deydi.
Demek biz hamma tumandaki tadbirkorlarını yana bir bor hamkorlikka chaqiramiz. Kelinglar biz bilan hamkorlik qilinglar va o'zingizni tumaningizdagi, yurtingizdagi muxlislarimizga bizni sug'urta polisimizni yetkazinglar. Fursatdan foydalanib biz bugungi o'yinimiz ishtirokchilarini, g'oliblarini chin dildan muborakbod etamiz. Paynet tizimi orqali qanday qilib biz o'yinda ishtirok etishimiz mumkin degan fikrda yurgan, mana shunday savol tug'ilayotgan azizlarga, mijozlarimizga aytib qo'ymoqchimiz. Kirib turib, men Kafil shouga a'zo bo'lmoqchiman desa, Paynet xodimiga, Paynet xodimi mana bosatda Kafil shou chiqadi, 5000 tasha beradi. Shular bizning o'yinimizda ishtirok etish huquqini qo'lga kiritasiz deyman. Lekin oddigina internet, Paynet tushunmaydigan biz uzoq qishloqlarda yashayotgan bizning muxlislarimiz. Bizga telefon qiling. Eng osoni shu 200-04-14 71lik kod. Telefon qiling va ko'rsatuvimizni Muhammadjon demoqchiki, telefon qilsangiz nafaqat ishtirok etish, balki tomosha qilish huquqini ham qo'lga kiritasiz. Telefon qiling, biz bilan bog'laning. Ko'rsatuvimiz bosh homiysi Kafil sug'urta kompaniyasi. Homiy Good Zone brendi ostidagi maishiy texnika do'konlari. Oldingi o'yinimizda ishtirok etgan omadli muxlislarimizga o'xshagan omadli yurtdoshlarimizni Kafil shouda kutib qolamiz. Xayr, sog' bo'linglar. Hammaga omad.